Tayyorlashda birinchi navbatda agar eski daraxtzor bo'lsa, uni olib tashlash kerak. Keyingi navbatda omochlash kerak, chuqurroq omochlash kerak. Shu bu nimaga nisbatan olinadi? Chuqurroq omochlansa, shu bilan u yerga qaytib, aynan o'sha daraxt ekilgan joyiga qaytib omoch traktorlari yurilmaydi. Ikkinchi navbatda bu keyin chizel qilinadi yaxshilab va bog'dagi xashak, tomirlar hammasi terib olib tashlanishi kerak. Va uchinchi navbatda oxirgi holat bu molaga olinadi, tekizlashi. E'tibor berib ko'rishingiz mumkin, 3,5 gektarlik yer maydoni tekkiz molalangan va razibkalar o'rnatilgan. Mana bu razibka deyiladi. Razibka belgi ekiladigan, ko'chatlar ekiladigan joylar belgilab qo'yiladi. Mana cho'p bilan tortilgan holatda albastir orqali belgilanadi va o'sha nuqtalarga mevali ko'chatlardan ekiladi. Traktor hozir bu yerga tomchilatib sug'orish texnologiyasi o'rnatilinadi. Suvni ekonom qilish, hozirgi kunda dolzarb mavzu bo'lyapti. Shu sababdan suvni ekonom qilish kerak bo'ladi. Shu sababdan suv ekonom tizimi o'rnatilinadi. Samsung bilan hozir sentralniy asosiy ishlanglar o'rnatiladigan yo'laklar kovlanyapti. Xudo xohlasa, inshaalloh bu yerga ekiladigan bog', ekiladigan jarayonlar va ekilgan holatda qanday holatda 4-2 sxemada ekilyapti, bu yerga shaftoli ekilyapti. Bu qanday holatda ekildi va erta bahorda qanday holatga keldi? Ya'ni may oyida daraxtlar ekilgan ko'chatlarning holati qanday? Bu haqida ham gruppalarimizga video ko'rinishida qo'yib boramiz. Hozirgi kunda mana ishlar boshlangan. Sizlarda ham xuddi shunaqa ishlardan foydalangan holatda ishlarni boshlashlaringni maslahat beraman. Chunki noyabr oyida ish boshlash bu juda ham kech qolishga olib keladi. Sizlar ertaroq, hozirgi shu bugundan ish boshlanglar. Agar ish boshlamaganlar kech qolyapsizlar, chunki noyabr oyiga ekish uchun yerlarni xuddi shunday tayyor holatga keltirish kerak bo'ladi. Hozirgi kundagi asosiy mavzu shu. Bog'dorchilik sohasida bog' ekish kerak bo'lsa, tayyorgarlik ko'rish kerak.